Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxşı misizlər? Çarçıbəsizlərmi? Mən Abrar Muxtar Ali, Toshkent İslam İnstitutida Axborat Markazi kotibiman va balog'at fanidan dars beraman. İslam sivilizatsiya markazida ham ilmiy xodim bo'lib ishlayman. Bugungi, ya'ni malaka oshirish mavzusida bosh imom xatiblarimiz bilan suhbatda biz ham darsimiz bor ekan. Boshqa ya'ni parada gaplashdik ko'p mavzularni. Asosan jonli muloqot ham qilyapmiz bu suhbatlarni erkinroq temada. O'zi asli radikal tushunchalar, dini mutaassiflik, missionerlik g'oyalari va bugungi kundagi shularning tahdidlari to'g'risida suhbatlarimiz doim bo'lib turibdi o'zi. Mavzu ham shuni atrofida. Sizlar endi o'zingizlar yashayotgan yurtlar hozir Buxoro bilan qayer? Navoiy. Buxoroga ham borib va bu Asxat birodarimiz domlamiz bilan birga o'qiganmiz biz. Bularning joylariga borib diniy vaziyat, holatni bir muncha kuzatgandek bo'ldik, havas qilardik va alaykum assalom. Navoiy haqida ham juda iliq taassurotlar bor. Xalqni Qur'onga bo'lgan muhabbatlari, odamlarni diniy ta'limotlariga urinishlari va qoniqarli darajada yuksalish bo'layotganligi quvonarli holat. Bu yutuq o'zimizniki. Shu bilan birga kamchiliklar ham yo'q emas, hamma joyda bor. U kamchilik ham kimiki? O'zimizniki. Tashqarida yurganlar kamchilikni gapirib, siyosiy maqsad ko'zlaydi. Biz kamchiliklarni hal qilishlik uchun cho'tdamiz. To'g'rimi? Bizning kamchiligimiz buni o'zimiz, ya'ni birgalikda asl muammosini topib yechishimiz kerak. O'sha muammolardan, ya'ni dolzarblaridan biri aqida masalasida bizning ahli sunna val jamoani imomlari bo'lgan peshvo zotlar, Imom Maturidiy, Ash'ariy bo'lgan zotlarga turli xil ig'vo bo'xton gaplarni tarqatishayotgani hozir bor. Eshitgan bo'lsanglar kerak, eshitmaganlar shu atrofda bir yana kuzatib qo'yasizlar. Biz imommiz, ya'ni imom nima? Imomadan olingani, peshvo degani. Xalqdan oldinda yuramiz. O'sha xalqning tushunmagan narsalariga biz oldindan javob berishimiz kerak. Lekin kuzatyapmiz, xalq sodda emas. O'qiyapti, o'rganyapti. Shu ulamolarimizga Alloh katta ajrlar bersin, o'tganlarini ham, bugungi kundagini ham, ayniqsa sizlarni ham. Xalqni o'qishi shu targ'ib tashviqot bilan bo'lyapti. Ayniqsa imomlarimiz Qur'onini juda yaxshi qilib olishligi kerak. Bu hammamiz biladigan narsa. Chunki orqada Qur'onni yaxshi o'zlashtirganlar o'tiribdi hozir. Iqtido qilishlikni masalasida. Aqidani yaxshi bilishimiz kerak. Savol tushyapti aqidadan. Fiqhni yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Fiqhdan jiddiy masalalarni ko'tarishyapti. Shunaqa masalalardan biri bugun aqidada shunaqa ixtiloflarni ko'tarishyapti. Balki jonli muloqotlarni kuzatganlar bo'lsa bordir. Bo'lmasa shu masalalarda sizlarda nima savollar bor? Qanday savollar tushdi-yu, qanday takliflar bor? Shu masalada bir erkinroq gaplashsak. Nima savollar bor? O'tirib beravering. Bizda hali masjidda namozdan keyin namoz nasiratdan suhbatlar. Keyin Makka fathida Xatib roziyallohu anhu yaqindan ogohlantirib yozgan xatlar to'g'risida gapirdik. Keyin hali suhbat bo'lgan yoshidan keldida nima dedi, juda qo'pol xatoga yo'l qo'ydingiz dedi. Aytimchi desam, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uchun kechirganlar, katta xiyonat qilsam kechirganlar deb aytdingiz. Lekin Hazrat Umar roziyallohu anhu uchun munofiq deganlar. Bu o'sha Badr qatnashchisi bo'lganligi uchun kechirilgan, lekin hozir Badr qatnashchisi yo'q, shuning uchun musulmon ummatini zararga ish qilgan kishi kechirilmaydi deb murojaat qildi. Hoz savol biz qo'ldan kelgancha aytdik, endi tushuntirdik.
Şimdi hiç Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şimdi kesirgenlerle İsmet, mesela Hazreti Umar'ın muhafı bu takrivi sünnet diye bekliyordu. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir dostumda bu demek ki takrivi sünnet tekrardı. Bu adam muhafı da değil onun için. Mana shunaqangi tushundim ya'ni. Mana shunga o'xshagan ixtiloflarni ko'tarish bor. Lekin o'sha savol berayotgan odam tanisangiz, yaxshi bilsangiz, o'zimizni odam. Uni ya'ni jerkemaslik kerak, ilmiy ma'noda javob berishimiz kerak. Xatib ibn Balta'a radhiyallohu anhu. Bu kishi Badr g'azovatida qatnashganlar. Alloh taolo Badr g'azovatida qatnashganlarni if'alu ma shi'tum degan. Xohlagan ishingizni qilinglar degan. Alloh taolo kechirgan ularni. Hazrati Umar radhiyallohu anhu, Xatib ibn Balta'a radhiyallohu anhu qo'liga tushganlarida bu gapni gapirganlar. Lekin payg'ambar alayhi salatu vasallam uni shu gap bilan qoldirib indamay ketmaganlar. Axir bu Badr qatnashchisi-ku deganlar. U o'sha taqrir bunga bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam indamasalar, indamaganlari taqriri sunnat bo'ladi. Indaganlari qavli sunnat bo'ladi. Taqrirdan qavl ustun turadi. Taqrirdan qavl ustun turadi. Ya'ni bir narsaga indamadilar, boshqa narsaga gapirdilar. O'sha mavzuda gapirganlari muqaddam turadi, chunki u munosabat bo'ldi. Munosabat bo'lganligi uchun uni nima deymiz? Ustun turadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam axir Badr ahli bu dedilar. Bu u kishini baroat qiladi. Badr ahlini Alloh taolo hamma gunohini kechirdim, bundan keyin nima qilsang qilaver degani baroat u kishiga ozodlik bo'ladi. Endi bu masala, bu masalaning tagida derin deymiz, ya'ni chuqurligida boshqa masala bor. Ya'ni Muhammad ibn Abdul Vahhab biz ahli sunna bo'lganimiz uchun u kishini rahimahulloh deyveramiz. Lekin salafiylik vahobiylikni asosiy manbasi shu kishidan tarqalgan. Bu kishining kitoblari bor. Navoqidul Islom degan. Ha? Islomni buzuvchi 10 ta narsa. O'sha 10 ta narsadan bittasi kofirga yordam bergan kofir bo'ladi degan qoida. O'sha qoidani o'qigan va shuni sharhlagan, ularning xohishi bilan bunga ma'no aytganlar Abu Balta'a radhiyallohu anhu ni munofiq ekanligini ham aytibdi, ya'ni. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytmagan gap. Endi ulamolar aytadiki, bir musulmonga qarshi to'g'ridan to'g'ri hujum qilsa, kofir bo'ladimi yo'qmi? Savol. Bir musulmonga qarshi to'g'ridan to'g'ri hujum qilyapti, qurolli jang qilyapti. Kofir bo'ladimi yo'qmi? Halol desa, halol sanat o'zining halol qonunlar to'kishi halol desa. Ya o'zi qo'l qurol ko'targanda shu o'ldirish uchun qurol ko'taryapti o'zi. Hadis matniga ko'ra kofir bo'ladi. Oyat matniga ko'ra kofir bo'lmaydi. Hadis matniga ko'ra payg'ambar alayhi salatu vasallam nima dedilar? Sibabul muslim fisqun va qitaluhu kufrun dedilar. Musulmonni so'kish fosqlik, uni qatl qilishlik kufr dedilar. Lekin Alloh subhanahu va taolo Hujurat surasida nima dedi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qutatalu fa aslihu baynahuma wa in ta'ifatani minal mu'minina deyapti Alloh taolo. Ikki toifa mu'minlardan iqtatalu bir-birini qatl qilishsa. Qurol ko'taryapti bir-biriga. Bir-biriga qurol ko'targan ikki toifani Alloh nima dedi? Mu'min dedi. Mu'min deyapti ularni. Demak, bu joyda siz aytgan gapni quvvati bor. Hadis kufr deganda nimani aytadi desa, iymoniga qarshi urushsa kofir bo'ladi. Tushundingizmi? Iymoniga qarshi. Lekin siyosiy masalada, kelishmovchilik, shunga o'xshagan narsalarda bo'lsa, o'shaning o'zi mujarradan uni kofir deyishlikka yaramaydi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga qilich ko'tarib kelgan xavorijlar. Shunda aytishganki, bular kofirmi deyishganda, u kishi aytganlarki, Ali radhiyallohu anhu, ihvanuna bag'ov alayna deganlar. Birodarlarimiz faqat bizga zulm qilishyapti. Ijtihodlari bo'yicha deganlar. Demak, muboshoratan bir kishiga qilich ko'tarsa fosiq bo'ladi. Ya'ni iymonini uni masalan iymoniga emas,
siyasi kelishmonchilik bor, urushyapti. Kofir bo'lmaydi. Endi ikkita musulmonga qarshi yordam bersa mutlaqo kofir bo'lmaydi. Ya'ni bu degani bu yordam bersa bo'laveradi degani emas, gunohkor bo'ladi albatta. Lekin muboshoratan kofir bo'lmagan narsa vasolatan bil ittifoq kofir bo'lmaydi. Demak, bu joyda nima? Yordam berishda ham agar iymoniga qarshi yordam bersa kofir bo'ladi. Uni bil ittifoq hamma yaxshi biladi uni. Lekin siyosiy qarash bo'lsa bo'ladi. Xatib ibn Baltaadan so'raganlar payg'ambar alayhissalom. Oldin so'raganlar, ya'ni tahqiq qilganlar. To'xta, sen nima uchun bu ish qilding deganlar. Nimaga? Bilasiz hodisani, hamma biladi. Nima bo'lganini bilasizlar? Xat yozganda. Makka fathi uchun payg'ambar alayhissalotu vasallam askar to'plab sir saqlaganlar. To'satdan boramiz deb. Hech kim xabar bermasin. Boshqa janglarda masalan xabar beradilar. Tabuk g'azotida jihodga ketyapmiz, hamma tayyor tursin, e'lon qilib borganlar. Lekin Makkani fathida bildirmasdan borishligini aytganlar. Qattiq nazorat qilganlar. Shunda vahiy kelgan Jabrol alayhissalom aytganlarki, bir ayol ketdi. Xat ketyapti unda. Hazrati Ali bilan ikki kishi borib haligi xotinni ushlab kelishadi. Xotinning sochining orasidan ba'zi rivoyatda o'sha ishtonining ichidan chiqadi xat. Xatni ochsalar Xatib ibn Baltaa. Xatib ibn Abu Baltaa. Shunaqa edi. Radiyallohu anhu. Uni xatlari Makkadagi qarindoshlarga yozganlar. Biz boryapmiz qurol bilan, ehtiyot bo'lib turlaring degan. Shunda payg'ambar alayhisalom so'raganlar, nimaga bu ishni qilding? Deganda u kishi aytganki, men oilalarimni himoyasi uchun qildim. Ehtiyot bo'lsin deb qildim uni. Ya'ni din ma'nosida yordam bermayapti u kishi. Faqat oilaviy ehtiros bilan qilyaptilar. Buni qo'llab-quvvatlaydigan tavobin, menimcha tavobin surasini yo 8 yo 9-chi oyati bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. La yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarra'u wa tuqsitu ilayhim. Innalloha yuhibbul muqsitin. La yanhaakumullah. Alloh taolo sizlardan nahiy qilmaydi, qaytarmaydi. Nimani qaytarmaydi? Lam yuqatilukum fid-din. Fid-din. Din masalasida sizlar bilan urushmayotgan va lam yukhrijukum min diyarikum. Sizlarning o'z yurtinglardan quvib haydab chiqarmayotgan ahli kitoblar bilan yaxshilik qilishliklarni qaytarmaydi. Boshqa din vakillariga yaxshilik qilishligimizni Alloh taolo qaytarmaydi deyapti. Faqat bu joyda nimani shart qilib qo'yapti? Din yo'lidagi jang bo'lmaslik kerak. La yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid-dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Tabarruni bilamiz? Yaxshilik bilan ihson, bir bilan ihson yaxshilik ikkalasi. Bir xosroq. Ya'ni ihsondan balantroq turadi. Ota-onaga yaxshilik qilishi ko'proq nima deb ishlatiladi? Birrul validayn. Ota-onaga qiladigan yaxshiligimizni kofirga qilishligimizdan Alloh qaytarmayapti. La yanhaakumulloh deyapti. Demak, Xatib ibn Abi Baltaa radhiyallohu anhu ning qilgan ishlari dinga qarshi bo'lmagan. Oilaviy, vatanparvarlik, millatparvarlik ma'nosidagi gap u. U o'zining ijtihodi bo'yicha o'zining oilasiga anaqa. Lekin natija zarar bo'lishi mumkin edi musulmonlarga. Alloh taolo buni oldini oldi. Vahiy bo'ldi, boshqa bo'ldi. Xuddi shuni tushuntirish kerak. O'sha bolalar yaxshi ilm o'qiyapti ekan, holatni tushunyapti ekan. Hatto o'ldiramiz ham deyshgan u kishini. U jim turishmagan, payg'ambar alayhissalom qaytarganlar. U kishini baroatlari e'lon bo'lgan, ya'ni. Bugun biz aytishimiz xiyonat uchun yo'l ochish ma'nosida emas. Xiyonat har doim xiyonat. Lekin kufr muayyan boshqa narsa. Umumiy kufr amallarini aytilaveradi umumiy ma'noda. Lekin yakka shaxslarni bu kofir, bu kofir, bu mamlakat kofir, bu mamlakat mutlaq hammasi musulmon deyishlik to'g'ri emas. Nimaga? Bu ya'ni muayyan bir taftish talab qiladigan narsa va u siz bilan mening ishim emas. Qozining ishi, mahkamaning ishi. Mahkamalarda
ya'ni sultoniy hukmlar ijro bo'lmayotgan yurtlarning mahkamalarini shaxslar amalga oshirishga haqqi yo'q. Samasud, ya'ni bizning tilimizda aytganda hozirgi kunda samasud yo'q shariatda. Endi shu joyda yana bitta narsa bor. O'sha bolalardan shu savol ham chiqadi, javob ham chiqadi, ya'ni shunga o'xshagan gaplar. Umman lam yahkum bima anzalalloh fa ulaka humul kafirun. Kim Alloh hukm qilgan narsa bilan hukm qilmasa, ular kofirlardir deydi sizlarga. O'zbekiston kofirlar yurti deyapti misol uchun. Mahmud Abdulmo'min degan bir anaqa bor. Bola bor. Qur'on. Hizb. Sizlarga hozir Qur'on o'qishini qo'yib beraman. Bu imom, ularning peshvosi. Allomasi. Qamadiylami deysizmi? Yo'q, biz nima qamaymiz uni? Qarang, eshiting. Qur'on qaroqni qarang. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytganday, "Valillahil izzati va li rasulih va lil mu'minin" Valillahil izzati va li rasulih va lil mu'minin. Valillahil izzati ekan. Valillahil izzati ekan. Nahvni sarfni o'qigan odam ikki marta o'qiyapti buni. Valillahi al-izzatu bo'ladi. Mubtada'u. Valillahi al-izzati deb o'qiyapti. Bu Qur'on bo'yicha bunaqangi tanqidlardan mingtasini eshitdi bu. Shuncha yoshga kirib hali Qur'onini o'nglagani yo'q. Qur'onni mana sizlar bilasizlar. Bir oy o'tirib astoydil bo'ling, qiroatingizni tuzuk qilib olasiz. Bu hali ham qiroatini o'nglamagan. Shu bola odamlarga dindan da'vat qilyapti. İzzeti hem iyi bilen. Valillahil izzetiymiş. Katta halasının şiirini okuyattın mı bu? Kız bir şu. Yani ahval şu demek ki ben. Şüler zafer top geçişliği mümkünmez. Özü zafer topmasızlığı anık. Lekin biz bunların karşısında bunların haddini bildirişimiz gerek. Demek bunlar dinini, şeriatını doğru düşünmezlik akıbeti de. Bana şu vaziyet kekeyi yani. Bunu ne yaptı bir cahide? Rossiya Darul Harb deyapti. Qur'onning ahvoli bu. Endi dor masalasiga kirib olib, o'zicha anjam polkiga o'ynayapti bu. Bu bilan 3 soat bahs qilganmiz. 3 soat bahsda dor bilan davlatning nimaligini ajrata olmasdan mak deb chiqib ketdi. 3 soat shu gapni gapirdi. Unga biz o'sha Mo'g'ul tatarlari vaziyatlarda qanday bo'lgan, dor masalalar nima bo'ladi, buni kuzatganlar bo'lsa biladi. Endi bu o'sha mavzudan chiqqandan keyin dor haqida gapiradigan bo'lib qoldi. Rossiyamish, Darul Harbmish. Darul Harb nima degani? Darul Harb urush vaziyatdagi davlat degani. Urushib turgan bo'lsangiz, ular tomonidan qurolli jang, bizdan qurolli hujum bo'lib turgan bo'lsa, u Darul Harb bo'ladi. Tinchlik bo'lsa, diplomatik aloqalar bo'lsa, uni nima deydi? Darul Ahd deyiladi yoki Darul Sulh deyiladi yoki Darul Amin deyiladi. Bizning yurtni Darul Islom deyiladi. U nima deyapti? Darul Islom yo'q deyapti. Nimaga Darul Islom yo'q? Chunki hukumat demokratiyaga deyapti. Mana shu savol berishi mumkin. Mana shu savolga javob. Alloh taolo "Amal lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" degan. Kimda kim Alloh nozil qilgan hukm bilan hukm chiqarmasa, ana o'shalar kofirlardir degan. Bunda ixtilof yo'q. Lekin bu oyat kim haqida nozil bo'lgan? Injil, Tavrot haqida nozil bo'lgan, yahudiylar haqida. Oyatning boshi "Inna anzalna at-Tavrota fiha hudan va nur" deb boshlanadi. Biz Tavrotni nozil qildik, unda hidoyat va nur bor. O'sha oyatning oxirida "Amal lam yahkum bima anzalalloh" degan. Bu bir ma'noda. Lekin ikkinchi ma'noda to'g'ri. Allohning hukmi joriy bo'lmayotgan yurt kufr bo'ladi degan gap qadimgi kitoblarimizda ham hozir ham bor. Lekin hukmga to'g'ri ma'no aytish kerak. Hukm ikkiga bo'linadi. Hukm Allohning hukmlari ikkiga bo'linadi. Haligi mavzuyimizning davomi. Birinchisi sultoniy hukmlar. Sulton ijro qiladigan, qozilar mahkama qiladigan va xat hazir, qasos, shunga o'xshagan jazolar ijrosiga sultoniy hukmlar deyiladi. Buni hech bitta yakka shaxs o'zidan o'zi ijro qilmaydi. O'g'rini qo'lini kesmaydi hech kim.
qozi mahkama qiladi. Mahkamadan keyin bo'ladi. Toshbolon qilmaydi zinokor hech kim. Uni qozi mahkama qiladi. O'sha orqali bo'ladi. Endi mana shu sultoniy hukmlar aytilyaptimi? Bir mamlakatni Dorul Islom Dorul Kufr deyishlikda desa ulamolar bir ittifoq yo'q deydi. Asos bo'lmas. Sultoniy hukmlar ijro bo'lmasa-da hukmlarning ikkinchi etapi bor. U fardiy hukmlar. Har bitta shaxs o'zi amal qilishi kerak bo'lgan shariatning hukmlari. Ular nima? La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh, namoz o'qishligimiz, zakot berishimiz, haj, roza, azonlarni aytishimiz, nikohlarimiz o'qilishligi, janozamiz o'qilishligi, islomiy shiorlarimiz, juma namozlari, tarovihlar, bular hammasi islomiy shiorlar. Islomning rukunlarining barchasi O'zbekistonda jorimi, joriy emasmi? Bemalolmi? Ba'zi joylarda istisno bo'lishi mumkin, lekin istisnolar qoidani ilg'o qilmaydi, qoida bu. Har bir narsaning istisnosi bor. Istisno umumiy kulliyatni, ya'ni yo'qqa chiqarmaydi. Demak, bir mamlakatni musulmon yurti deyishlik uchun manot o'sha yurtda xalq musulmon bo'lishligi va yeri musulmonlar tomonidan fath qilingan bo'lishligi va o'sha yurtning musulmonlari o'zining diniga asosiy rukunlariga amal qilishligi bemalol bo'lishligi islom yurti deyiladi. Bu bir ittifoq bu. Mana bu qoidalarni bilmasdan turib Mahmud nima deyapti? Rusiya harbiy yurtimishdi. Urush, ha urushmi Rusiyada? Biz bilan urushyaptimi kimdir? Musulmonlar bilan. Yo'q. Qaysidir yurtlarda bo'lyapti, siyosiy urushlar bo'lyapti, to'ppa-to'g'ri. Siyosiy urushlar bo'lyapti. Biz o'sha siyosiy urushlarga qarshimiz. Lekin bu bilan o'rtadagi diplomatik aloqalarni ilg'o qilishga bizni haqqimiz yo'q, yakka shaxslarni. Katta-katta davlat miqyosidagi ulamolar, katta-katta ulamolarning gapiga quloq soladigan rahbarlar aytsa-ki, falon davlat bilan urush vaziyatida desa, unda o'sha davlat bizga bostirib kelsa yoki o'rtada shunaqangi urush vaziyati chiqsa, unda bu o'zgaradi. Lekin hozir O'zbekiston nima? Islom yurti bu. Endi demokratik tuzum-ku desa, u sultoniy hukmlar demokratik tuzumda hozir. Buni hech kim inkor qilmaydi. U islomiy hukm emas u. Lekin demokratik tuzum degani diniy tuzum emas u. To'g'rimi? O'zbekistonning hukumatini qoidalari, qonunlari alohida yozib qo'yilgan. Ya'ni diniy davlat emasmiz biz. Qanaqa davlatmiz? Dunyoviy davlat. Dunyoviy degani bu mamlakatni ichida har kimning e'tiqodiga, ya'ni huquq beradigan mamlakat. Musulmonlarning huquqi ta'minlanyaptimi? 100% ta'minlanmayapti degan gap bahona bo'lmaydi. 80% ta'minlanyaptimi? Masalan, shuni faraz. 60% ta'minlanyaptimi? Shu musulmon yurti deyiladi shuni. Muammolar 20% 40% muammolar bizning muammoimiz. Uni inshaalloh robbil alamin sekin-sekin yetishimiz kerak. Endi Mahmudga o'xshaganlar tashqaridan turib o'sha muammoni yana kengaytirishdan manfaatdor. O'zbekistonda qancha janjal bo'lsa, O'zbekistonda qancha xalq davlat bilan urushsa, o'rtada to'palan bo'lsa, huquqlar buzilsa, bular mazza qiladi. Chunki shunga bularga pul beradi. Valillahi izzati deb yuraveradi ki. Bitta oyat to'g'ri o'qiy olmasdan. Demak, birodarlar, O'zbekiston islom yurti. O'sha amallam yahkum bima anzalalloh, Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa degani, O'zbekistonda shariat hukmi bormi desa, biz aytamizki, bizga tegishligi bor. Endi sultoniy hukm bo'lmasa ham musulmon yurti bo'ladi degan gapingiz o'zingizga gapingizmi, dalil bormi deydi sizga. Siz bilsa aytamizki bor dalil. Sahobalarning hayotida bor. Islom yurtlarida to o'sha xalifalar bo'lgan paytda ham 100% islom huquqlari hukmlari joriy qilish imkoni bo'lmagan. Shut the door.